Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bugungi sotuvga chiqqan joyimiz Urganch Cityda bo'ladi. Liftlarimiz ishlab turibdi, ko'rib turganlaringizdek. Yine lifti bor, hurmatli yurtdoshlar. Shu xonadonimiz bo'ladi. Eshiklarimiz yaxshi sifatli original eshiklardan qo'yilgan. Yine joyimiz remontdan chiqib turibdi. Bismillahirrohmanirrohim deb xonadonimizga kiramiz. Oyoq kiyimlarimiz laminat pol. Hurmatli yurtdoshlar, joyimiz fondan chiqib turibdi. Eshiklarimiz ham oq eshiklardan qo'yilgan ekan. Bu yerimiz oyoq kiyimlari kafel, до потолка dan kafel qilingan и vannamiz, unitazimiz, раковина miz shu yerga qo'yilib o'tilgan, hurmatli yurtdoshlar. Joyimiz, ha, umuman gap bo'lishi mumkin emas. Uch xonali bo'ladi joyimiz. Avtomatlar qo'yilgan. Bu yerimizda yashab o'tiribdi ekanlar. Так. Bu yerimiz bir xonasi bo'ladi o'ng tarafda, yine ko'rib turganlaringizdek. Yana ajoyib. Bu yonimizda balkoni bor. Balkonni ko'rsangizlar, yana Orient City'da yana balkoni kichkina emas, ulug' balkon. Yana bu yonimizda bir gimbaslarni qo'yib qo'ygan bir nadin narsa. Shunday. O'zlaringiz planlashtirib taxlayverasizlar-ku. Yana jalyuzi pardalari bor. Так, shunda bu yerimiz kirish qismini ko'rsatdik. Yana shunday ko'rinishda. Bu yerimizda yana bir xonasi, ya'ni mehmonxona desak ham bo'ladi. Kim o'zi narsani qarab, didina qarab taxlayveradi olgan odam joyimizni. Yana ko'rib turganlaringizdek ajoyib joyimizga gap bo'lishi mumkin emas. Narx ham chiroyli narxda, sizlar uchun aksiya narxda qo'yib beramiz, hurmatli yurtdoshlar. Bu yerimizga keladigan bo'lsak, кухня miz bo'ladi. Кухня miz ham ko'rib turganlaringizdek oyoq kiyimlari laminat pol и кухня mebellar qo'yilgan, hurmatli yurtdoshlar. Bu yerda kir mashina bor, avtomat, bular qoladi. Hurmatli yurtdoshlar, bu barcha jihozlar bilan hamma narsasi qoladi. Холодильник i bor, холодильник ham qoladi, ishlab turibdi toza. Gaz plitalar ham yangi ekan, vechkalarni ham yaxshisidan qo'ygan ekanlar. Bu yerda Real firmasini Aristoni bor, hurmatli yurtdoshlar. Ajoyib joyimizda umuman gap bo'lishi mumkin emas. Ko'rib turganlaringizning joyimiz ajoyib. И кухня miz ham keng tushgan, kichkina tushmagan. Так, bunda yana bir xonasi bor. Bu yerimiz детский комната desak ham bo'ladi. Спальный desak ham bo'ladi. Sababi bu yerimizdan bir xonasi, ikki oynasi bor. E'tibor etinglar, bu yerdan bir oynasi bor, jalyuzi pardalari qo'yilgan. Bu yerda ham Aqua imzo oynasi bor, jalyuzi pardalari qo'yilgan. Joyimizda umuman gap bo'lishi mumkin emas. Отопления lari o'tgan. Issiqqina bo'lib turibdi joyimiz. Hurmatli yurtdoshlar, joyimizni narxina keladigan bo'lsak, joyimizni narxi 460 million, kelishib beriladi. 460 million, xudo xohlasa, ustunda kelishib beriladi. 9 etajli дом imizning 6 etajida bo'ladi. 9 etajli дом imizni 6 qavatida bo'ladi joyimiz, 3 xonali bo'ladi. Narxi 460 million, kelishib beriladi. Joyimizda gap bo'lishi mumkin emas. Balkon ham bor, garderobi 3 xona bo'ladi, girish qismi bor, санузел i. Esa shuning joy so'rab bilgan tanish bilishlari tashlab qo'yamiz. Ekranda berilgan telefon raqamlariga telefon qilaverasizlar. Xudo xohlasa, kelishib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.